Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi dars mavzuyimizda Dyson dvigatellari. Bu darsni Dyson dvigatellari deyishimizdan maqsad shundan iboratki, uy ro'zg'or buyumlarida hamda sanoatda foydalanib kelinayotgan jihozlarning ichiga qo'yilayotgan Dyson dvigatellari shu jihozning iste'mol qiladigan quvvati, ko'rinishi va ixchamligi bilan boshqa uy ro'zg'or buyumlaridan farq qilganligi sababli unga Dyson dvigatellari deb bugungi mavzuga nom berdik. Dyson uy ro'zg'or buyumlarida elektr ventilyator, mana parraksiz akkumulyator batareyasida hamda simda ishlaydigan chang yutgich. Mana simda ishlaydigan bo'lsa, mana bu akkumulyatorda ishlash jarayonini amalga oshirgan. Elektr fenda ham, ya'ni parraksiz elektr fen ishlab chiqarish yo'lga qo'ygan. Mana shu jihozlarni ishlab chiqarish bilan u usti ko'rinish dizayneri hamda ichki elektr sxemasida juda ham katta o'zgarish qildi deb hisoblaymiz. Uning bir-biridan farqi shundan iboratki, elektr dvigatelning tezligi, elektr dvigatelning ixchamligi, hajmi hamda iste'mol qiladigan quvvati. Dunyo bo'yicha olinadigan bo'lsa, shu elektr energiyaning isrofi asosan elektr dvigatellarga ketadi. Shuning uchun Dyson optimal variant tanladiki, shu hamma elektr jihozlarda foydalanib kelayotgan elektr dvigatellarni o'zgartirish natijasida o'sha iste'mol qilinadigan quvvatini kamaytirdi. Misol uchun chang yutgichlarda ishlatilayotgan elektr dvigatellarning aylanish chastotasini 1400 aylanish minutiga hosil qilingan bo'lsa, uning og'irligi 139 gramni tashkil qiladi. Hajmi esa 55.8 mm. İste'mol qiladigan quvvati boshqa chang yutgichlarga nisbatan 5 barobar, 6 barobar kamligi bilan bir-biridan farq keladi. Dyson dvigatelini tushuntirib berishdan oldin o'tgan darslarimizda o'tgan elektr dvigatellarimizni eslaylik. Ya'ni oziqlanish kuchlanishi 220 volt bo'ladi, chastotasi 50 Hz. Kondensator ishchi va ishga tushiruvchi kondensatorlar orqali shu g'altaklar, ya'ni cho'lg'amlar oralig'idagi kuchlanishni 220 volt kuchlanish, ya'ni o'zgaruvchan kuchlanish bilan ta'minlash bilan shu elektr dvigatelni qo'zg'atadi. Ya'ni elektr dvigatel uchburchak ulashda quvvat kuchli bo'ladi. Ulanish jarayoni uchburchak shaklida bo'lib, A, B, C bo'lsa, o'sha bitta cho'lg'amni kondensator orqali hosil qilinadi. Kuchlanish tushib ketishi natijasida aylanish chastotasi kamayib ketadi. Yoki chastota kamayib ketishi natijasida aylanish chastotasi kamayib ketadi. Bundan kelib chiqyaptiki, agarda o'zgaruvchan 220 volt berib, chastotani o'zgartirishga olib keladigan bo'lsak, uning aylanish chastotasi chastotani orttirganimizda aylanish ko'payadi, chastotani kamaytirganimizda unda aylanish chastotasi kamayib ketadi. Mana shu tufayli elektr dvigatelni chastota yordamida boshqarish imkoniyatini yaratadi. Dyson dvigatel yaratish jarayonida oldingi uy ro'zg'or buyumlarida ishlatilgan elektr dvigatellarning birma-bir kamchiliklarini ko'rib chiqdi. Unda shundoq xulosaga keldiki, elektr dvigatelda starter cho'lg'amlaridagi ishlatilgan ferrit yoki magnit o'rniga u sof magnit ishlatishni boshladi. Ya'ni niadim magnitlaridan foydalandi va natijada unga uzatilayotgan elektr toki
yordamida kuchli magnit maydoni hosil qilish maqsadida sof o'sha niadin magnitidan foydalanib natijaga erishdi. Endi elektr dvigatellar bor, kollektorli elektr dvigatel deyiladi yoki bo'lmasa kontaktsiz elektr dvigatel deyiladi. Kollektorli elektr dvigatelda shotkalar ishlatiladi, stator bilan yakir o'sha uglerodli ko'mir yordamida bir-biri bilan bog'lanadi. Mana shu bog'liqlik orqali elektr dvigatelni yakirini aylantiradi. Lekin iste'mol qiladigan quvvati juda ko'p og'ir aylanganligi sababli bu jarayondan Dyson voz kechdi. Voz kechishini oqibatida u juda ham optimal variantdagi sanoatda va uy ro'zg'orda ishlatiladigan elektr dvigatelni yaratdi. Yaratilish jarayonida shu niadin magniti va uni ustiga o'rab chiqilgan cho'lg'am yordamida undan elektr toki oqib o'tishi jarayonida elektr dvigatel baribir aylanmasdi. Chunki o'tda faqatgina elektr maydon hosil bo'ladi. Endi o'sha elektr maydon hosil bo'lib, o'sha elektr maydonni magnit maydoniga aylantirib, rotorni aylantirib yuborish uchun shu o'zgarmas tok uzatilish jarayonida unga impuls kerak bo'ladi. Mana shu impulsni uzatishi bilan elektr dvigatelni rotori aylanib ketadi. Endi bu impuls o'zgaruvchan tokning chastotasiga mos bo'lgan, shunga o'xshash bo'lgan impuls ko'rinishi o'sha o'zgaruvchanga o'xshagan bo'ladi-da, ana shu impulsni uzatganda impulsni chastotasi qanaqa uzatilgan bo'lsa, elektr dvigatelning rotori ham xuddi shunga o'xshab aylanadi. Bundan kelib chiqyaptiki, endi boyiga gapimizga qaytadigan bo'lsak, uchburchak ulashdagi 220 o'zgaruvchan kuchlanish uzatgan paytimizda chastotasi 50 Hz bo'lganda 1350 ta aylanyapti. Agar u chastotani 60 Hz ga ko'tariladigan bo'lsa, unda 1600-1700 chastota obroti ortib boradi. Mana shu chastotaga mos bo'lgan impuls uzatish jarayonida Dyson shunday ish qildiki, impuls ishlab chiqarish protsessor yordamida uzatildi va aylanish tezligining boshqarilishi uchun soniyasiga 3300 ta o'zgartirish amalga oshirildi. Ya'ni 3300 ta impuls uzatilish jarayonida buning aylanish chastotasi oldingi elektr dvigateliga nisbatan 3 barobarga oshib ketdi va u kerakli bo'lgan natijaga erishdi. Buning uchun orqasiga shu elektr dvigatelga maxsus elektron plata o'rnatildi. Ya'ni bu elektron plata yordamida birinchi navbatda uzatilgan o'zgaruvchan kuchlanishni o'zgarmasga aylantirib elektr dvigatelni cho'lg'amlariga uzatdi va maxsus o'zgartirgich, ya'ni preobrazovatel deyiladi. Hozirgi tilda ko'proq inventorli, impulsli elektr dvigatel deb gapirib o'tishadi. O'zi aslida olganda preobrazovatel bo'ladi, ya'ni aylantirgich yordamida o'sha kerakli bo'lgan impuls ishlab chiqarilyapti-da. Keyin elektr dvigatelni cho'lg'amiga, ya'ni stator cho'lg'amlariga uzatilyapti. Unda rotorda cho'lg'am bo'lmaydi, faqatgina metaldan yasalgan bo'ladi. Lekin elektr dvigatelni yasalish jarayonida u nodir metallardan foydalanilyapti. Ya'ni sof magnit, oddiy uglerodli cho'tka o'rniga niadin nodir elektr metal magnitlardan an'anaviy ferrit magnitlariga qaraganda 4 barobar kuchli bo'lgan. Ya'ni niadin magniti kompyuter, qattiq disklar va elektromobil vositalarida keng qo'llanilgan. Hozirgi paytda DDM V2 elektr dvigatellarida rentabellik erishish uchun optimallashtirilgan turbo kompressor tipidagi parrak ishlatiladi.